Qasida yozishga yo'qdir niyatim, qasida yozishga yo'qdir niyatim, lekin nenidir yozmaslik nadir. Ko'zlarim qarida achchiq tahayyul, buyuk ayriliqdan yurak yonadir. Siz ketib esladim Rasul o'tganin va keldim ilk bor ushbu fikrga. Qiyin bo'lgan ekan, juda ham qiyin. O'sha payt Hazratim Abu Bakrga payg'ambar yotibdi. Hozir ko'milar, ashoblar hayrona, buni sinoat va demoq shu paytda Rasulim ketdi. Alloh mangu qoldi, ungadir to'at. Yo'q, sizni u qadar ko'kka ko'tarmam. Bu bobda xatarli bo'lmoq bexolis, lekin tan olmoqqa majburdir hamma. Siz olim edingiz, Rasulga voris. Ana shu olimlik darajangizda sizni suymoqlikka mahkumman bugun. Boshimni egishga ijozat eting, ko'targaningiz uchun islomning yukun. Ha, bu ham Allohning buyuk taqdiri. Manzilga sezdirmay yetib oldingiz. Alg'ov dalg'ov fitna to'fonlaridan Nuhning kemasida ketib qoldingiz. Bu yerda qoldilar minglab shogirdlar, million muxlislar ko'zlari jiq quyosh. Oyning nigohida alam ko'raman, achchiq istirobdan qizarmish quyosh. Ha Hazrat, bu millat baribir buyuk, axir ne zotlarni yetishtirmishdir bir odamga shuncha og'irligu yuk. Yo Alloh o'zi bir ilhom bermishdir. Men bir noqis so'z bob nima ham derdim, bir ko'lmak bo'lolmam ummon qarshida. Bizku suymaslikka choramiz yo'qdir, zero Alloh suysin buyuk arshida. Men ne ham derdimki ustoz, bu kecha farishtalar qanot yozibilar kelmish, baliqlardan tortib gullarga qadar olimlar haqqiga duolar qilmish. Ustoz, men taqdirga otmagim toshlar, nechun nima uchun demasman zinhor. Oqar bo'lsa bordir ko'zimda yoshlar, u ham muhabbatim boriga izhor. Men bu go'zal yurtni qattiq suyaman, ha sevgim sababi bisyor. Juda ham olimlar tug'adi asrma asr, dardlar ulashar ortidan malham. Negadir ishongim keladi bugun, siz ulyon tomonga safar qilgan chog', yurtimning qaysi bir tinch go'shasida tug'ilgan bo'lsa ne olim chaqaloq. Axir aytishar-ku, Imom Azam ketgan sanasida mo'jiza bo'lib dunyoga kelgandir Imom Shofiy, ilohiy ilmga buloqdek to'lib. Dingadir to'kilgan jami hasratim, ko'nglim ham nenidir kutadi jimdir. Shunday bir niyatim ket Hazratim, o'rningizni yopsin deymanda kimdir. Ha Alloh buyuk zot, buyuk chevardir. Duolarim xolis qasam o'ziga, avomning holini o'ylamoq uchun olimlar kerakdir zamin yuziga. Ko'p ulug' zotlarga to'lmish bu tuproq, ustida endi yo'q yana bir olim. Qishning ayozida uzilgan yaproq, ko'proq tushungaydir ezilgan holim. Hazratim, men sizni ko'p ham maqtaman, Alloh ulug'lasin deyman u yoqda. Faqat insonligim tutib qoladi, jim yig'lab qo'yaman achchiq firoqda. Dunyoning 5 kuni o'tardi bir kun, chalingay shubhasiz surning ovozi. Didor endi aniq mahsharga qoldi, bizdan rozi bo'ling, biz sizdan rozi.